Давай, gap teshib qo'ydi. Kimni teshib qo'yishding? Kim emas? Mashinani balonini teshib qo'ydi. Nima ekan debman. Kar ekan uyga. Ha, jinniga o'xshamay yur. Homilador mishiqqa o'xshab shang'ilaverasanmi, eshak? Jigarni berib qo'yaman, sog'liq. Qo'lingni tekkizma bunga. Ha, o'g'lim. Lambalakitum, tumbalakitum, lambala, umbala, umbalakitum. O, qani, qani bitta ko'rib qo'yachi, qani, qani. Qani bitta ko'rib qo'yachi. Voy, vo, bu iniga kirib ketibdi bu chuvalchan jonivor. Bolalarim, faraz qilinglar. Ikki uylarda ham ikkitadan tuxum bor. Uyimizda jami nechta tuxum bor? Oltita. Yo'q, to'rtta tuxum bor. Oltita. Nimaga oltita? Ikkita tuxum qayerdan keldi? Siz ham biz bilan bitta uyda yashasizmi? Men yeydigan tuxumni nazarda tutgandim. Ha, bo'pti. Boshqa savol. Biz uyimizda qora 5 ta trekker bor. Uni bittasini Shukurullo minib ketdi. Nechta qoldi? Aniq endi to'rtta qoldi. To'rtta. Beshta qoldi shunday. Meni kelib uyga kiraman-u. To'g'rimi? T'écoutes la plaque, Marie-Son, ça décoiffe.